Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun men Sayfullo TV YouTube'da ot anjomlar to'g'risida videomizni boshlaymiz. Bizni Telegram'da ijtimoiy tarmoqda Sho'ro ot bozor degan kanalimiz bor. Ekranda silkasini yozib qoldiraman. Sho'ro ot bozor kanalga obuna bo'linglar. Ko'pchilik murojaat qilishyapti. Kanalni silkasini yozib qoldiring. Biz otimizni sotmoqchimiz degan obunachilarimga Telegramda ijtimoiy tarmoqda Telegramda Sho'ro ot bozor kanalini silkasini yozib qoldiraman. Kirib obuna bo'linglar, bizni kuzatishda davom eting. Otingizni sotmoqchi bo'lsangiz, adminga murojaat qilinglar, reklama qilib beramiz. Xayr, sog'-salomat. Samarqand shahridan ot anjomlar to'g'risida videomizni boshladik. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Ko'rib turganingizdek, otning qishki yopinchiqlari. Yopinchig'imizning narxi 250 ming so'm, eng prostoy yopinchig'imiz. Mana shu yopinchiq bo'ladi. Ko'pchilik so'raydigan qalin prostoy yopinchiq mana shu. Narxi 250 ming. Ichida kigizdan tayyorlangan, ichida kigiz qo'yilgan, usti brizin. Mana shunda yopinchiqlarimiz bor. Aziz do'stlar, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Endi ikkinchi anjomimiz otning soldiriqlari. Ko'rib turganingizdek, mana soldiriqlar har xil. Yevropeyski, og'zi qattiq otlarga. Mana yevropeyski soldirig'imiz, zanglamaydigan soldiriq. Mana og'zi qattiq otlarga mana rul beradigan soldirig'imiz. Buni ko'pchilik so'raydi mana shu narsani. Bunisi zanglamaydigan o'zimizni dumaloq soldiriqlardan. Mana bunisi esa latumdan tayyorlangan. Bu ham dumaloq. Ko'rib turganingizdek, mana shu soldiriq ham latumdan tayyorlangan. Kimda mana shunday soldiriqlar kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilinglar. Mana shunday narsalarni juganlarga ham qo'yib beramiz. Mana bu tomonda endi chexollangan egarlar. Ko'rib turibsiz, paylangan egar. Egarlarimiz narxi 1 million 200 ming so'm, paylangan egar. Narxi 1 million 200 ming so'm. Universal egar. Chexollangan egarlarni 1 million 800 ming so'm deyapmiz. Universal egarlar kelishtirib beramiz. Mana bu yerda chexollangan egar. Bu egarimiz zakaz. Zakazga tayyorlangan. Mana ko'rib baho beringlar. Kimda mana shunday egarini chexollamoqchi bo'lsa, chexollab berish xizmati ham bor aziz do'stlar. Mana shunday chexol qilib beramiz. Otni laqabini yozib. Polni teri. Mana chexolimizga baho bering. Bu chexolni o'zimiz qilganmiz. Kimda mana shunday chexollash xizmati kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilinglar. Va boshqacha ranglari ham mana bor. Juganlarimiz, juganning narxi 300 ming so'm, 250 ming so'm, juganlar har xil. Mana ko'rib turibsiz, juganlarimiz ranglari mana har xil. Hozir mana bu tomonni ko'rsatib o'tamiz, yana arzonroq variantlari bor. Ko'pchilik so'raydi arzonroq variantlardan. Mana 160 ming so'mdan 300 ming so'mgacha mana shu yerda mana juganlarimiz bor. Ayil pushtonlarimiz bor aziz do'stlar. Mana ayil pushtonlar har xil ranglarda, qizil, ko'k, qora ranglari bor. Mana qora ayil pushtonlarimiz bor. Kimda mana shunday ayil pushtonlar kerak bo'lsa, optimga ham kelishtirib beramiz. Mana bu yerda otning bo'yin bog'lari, juganlar, qamchinlar, qamchinimiz rezinali, mana to'qilgan, terili, uch xil qamchinimiz bor. Qamchinlarning narxi aziz do'stlar 120 ming so'mdan 200 ming so'mgacha qamchinlar bor mana. Ko'rsatib o'tyapmiz. Ko'pchilik so'raydi har xil qamchinlardan. Mana otning bo'yin bog'lari. Bular eng originali, eng sifatli va baquvvat, mustahkam bo'yin bog'lar. Qanaqa rangda desangiz, yasab beramiz, zakaz ham qabul qilamiz. Otni bo'yniga qarab moslab, katta kichik qilib tayyorlab yasab beramiz. Buni narxi 150 ming.
arzonroq variantlari ham bor buni. Endi ipini boshqacha qo'yishadi, lekin sifatli ip bilan yasagan bo'yinbog' narxi 150 ming. Buni har xil ranglari, har xil variantlari bor, aziz do'stlar. Hozir juda tarqab ketgan mana Telegram'da, ijtimoiy tarmoqda, gruppalarda 50 ming so'm, 60 ming so'm har xil sotilyapti. Endi ular puliga yarasha yasalgan narsa, lekin bu eng sifatlisi mana shu originali shu. Mana bu tomonda juganlarimiz kojinli variant, kumush. Juganni eng zo'rlari mana kumush original, temirlari zanglamaydi. Xohlasangiz lentali, xohlasangiz terili, kojinli variantlari bor. Kumush juganlar originali 100 dollar turadi. Arzonroqlari mana bunisi arzon, buni narxi 1 million, kelishtirib beramiz yana. Kojinli variant 750 ming so'm juganimiz, qora rangda va mana shu juganni qizil, sariq ranglari bor, mana narxi 750 ming so'm, kelishadigan joyi bor, kelishtirib beramiz. Telpaklarimiz bor mana. Narxi 120 ming. Uzangi ipler var. Ot noktaları bana katta küçük korup durupsuz ot noktalar. Ot noktamız kattası 75 ming, maydası 55 ming. Her kıl yani zekeske her kıl variantları yasayımız. Bana bizde kojinli variant bana. Kojinli, kalın, oltu kavat. Kojinli narkı 200 ming son. Toy noktası bu. Bunu katta razmeri var. Narxi 350 ming bo'ladi. Kojinli varianti mana. Ot noktani kojinlisi. Teridan bo'lgan. Endi mana junayil. Junayilimiz bor. Narxi 200 ming so'm. Mana shu junayil, jundan bo'lgan. Narxi 200 ming. Ayillarni hozir mana bu tomonda ko'rsatib o'tamiz. Har xil ayillarimiz bor. Mana. Ayillarni aziz do'stlar, mana qora, qizil, sariq ranglari. Ana ko'rib baho beringlar. Ana ayillar. Mana bu yerda ham mana ayillar taklab qo'yilgan. Kimga nechta desa ayil bor. Optumga ham kelishtirib beramiz. Mana teri qo'yganmiz, buni o'zimiz yasaganmiz. Bu ayilning narxi 150 ming, eni 10 santimetr. Materiali duvaynoy. Ko'rib turganingizdek mana teri qo'yilgan. Mana teri qo'yilgan hammasida bor, mana bu tomonda ham mana teri qo'yilgani bor. Rangi 7 xil, 8 xil ranglarda chiqadi. Xudo xolasa bizni kuzatib boring. Kelgusi videolarimizda, narigi videolarda chiqaramiz. Mana bunisi 8li. Eni 8, buni narxi 120 ming. Mana bunisi 10, 10 santili. Buni narxi 150 ming. Bular hammasi duvaynoy qilingan. Ko'pchilik mana kelib ayillarni ishlatib, obunachilarimiz o'z fikrlarini aytishdi. Sifatli ayillar, tagi yumshoq. Mana tagi yumshoq, mana tikilgan choklarini ko'ring. Hammasi zo'r, original ayillar kimga kerak bo'lsa mana. Bu ayillarni mol bozordan qidirmanglar. Mol bozorda bunaqa ayillar chiqmaydi. Xo'p, mana bu yerda otning ko'krak fartuklari. Otning ko'krak fartuklari 200 ming so'm, 250 ming so'm. 3-4 xil variantlari bor. Otni laqabini ham yozib beramiz. Mana qora, qizil va ko'k ranglarda mana baxmalliklari ham bor. Original etik zashitniklar, mana ko'pchilik so'ragan plastmassa qo'yilgan original etik zashitnik. Etik zashitnigimiz rangi oq, narxi 400 ming so'm. Bo'lgan narxi 400 ming so'm. Ko'pchilik so'raydigan mana original zashitnik. Buni ko'rishingiz mumkin. Mana zashitnik narxi 400 ming. Bo'lgan narxi shu. Yonida bu zashitnigimiz ham etik zashitnik mana. Bunda ham plastmas bor. Bu ko'rib turganingizdek oq zashitnigimizdan farqi sal kichkinaroq varianti. Bu ham zo'r, bu ham original zashitnikdan. Narxi 250 ming so'm. Mana shu zashnikning narxi 250 ming, plastmassa qo'yilgan, plastmassa bor. Xo'p, mana bu tomonda etik. Mana bu tomonda hozir etigimiz. Etigimizni uzuni ham bor, kaltasi ham bor.
ko'rsatib o'tamiz. Hozir bu yerda har xil razmerda turibdi. Hozir mana bittasini olib ko'rsatib o'tamiz aziz do'stlar. Xo'p, etigimizning narxi 750 ming so'm. Mana shu etik. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilib murojaat qiling. Har xil razmerlardan bor. Kampilek ayillarimiz bor, ayil pushtonlar mana. Narxi 250 ming. Pushtonimiz bor mana, terili. Temir qo'yilgani bor mana, dumaloq to'qa qo'yilgani bor. Kojini variantlar mana. Bunisi lentadan qilingan ayil pushtonimiz 250 ming so'm. Kojini variant, buni ham narxi 250 ming so'm donasi. Chilgi jahaldiriqlar mana, prostoy chilgi jahaldiriqlarimiz bor, arzonroq variantlari. Yostiqchasi bilan 400 ming so'mdan beryapmiz buni. Chilgi jahaldiriq yostiqchasi bilan 400 ming so'm beryapmiz. Tangachali galastuklar narxi 150 ming. Chilgi jahaldiriqlarimiz mana. Usti ochiq rossiyski kigizdan tayyorlangan, narxi 1 million 700 ming so'm. Qalin chilgi jahaldiriqlar. Baxmalli chilgi jahaldiriq, bu ham qirg'og'i teri, tagi rossiyski kigiz qilingan mana. Ko'rib turibsiz, narxi 1 million 700 ming so'm. Ko'k rangdagi chilgi jahaldirig'imiz narxi 1 million kelishtirib beramiz. Qora rangda ham bor mana yonida. Kojini variantlari bor chilgi jahaldiriqlarni. Bular rossiyski kigizdan qilingani, narxi 1 million 700 mingdan mana, sariq variantlari ham bor. Katta chilgi jahaldirig'imiz, katta otlarga zakasnoy. Buni narxi 2 million so'm original chilgi jahaldiriq. Bu boshqa to'qim yostiqlarga qaraganda o'zi mana turishidan ham ma'lum. Mana baho beringlar mana. Solishtiringlar mana tepadagi bilan solishtirsanglar o'zi eni ham, uzunligi ham, bo'yi ham uzunroq. Buni narxi 2 million kojini variant chilgi jahaldiriq. Otning ko'krak fartuklari narxi 180 ming so'm. Bu arzonroq mana. Ko'krak fartuklar har xil puliga qarab kelishtirib beraveramiz. Mana uzangilar. Uzangilar, latum uzangilar katta razmerda. Bu uzangimizning narxi 350 ming so'm. Otning zashtniklari mana. Ko'rib turganingizdek, otning zashtniklar 4tasi 100 ming, 4tasi 120 ming. Har xillaridan bor mana. Yevropeyski zashtniklar bor oyog'iga. Mana shunday zashtniklarimiz ham bor mana. Kosachali zashtnik. Otning oyog'iga mana to'rburchak zashtniklar. 4tasi 250 ming so'm, 4tasi 200 ming so'm. Komplek beraveramiz. Otning ko'krak imildiriqlari narxi 200 ming so'm mana. Ranglari har xil. Qora, salatvi, ko'k ranglarda bor. Qashlag'ichlarimiz bor mana. Qashlag'ichlar 65 mingdan ko'rib baho beraverasizlar mana, har xil yevropeyski qashlag'ichlarimiz ham bor. Tortqi ipimiz bor, originallari mana, tortqi iplarning originallari bor. Ko'pchilik so'raydigan o'sha rossiyski ip. Kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar. Yopinchiq, yevropeyski yopinchiq bor mana, 50 dollar. Chet eldan kelgan. Tagidagisi arzonroq yopinchiq, 350 ming. Otni ko'krak fartuklari mana, laqablari yozilgan. Kimga kerak bo'lsa mana tanlab olishadi. Agar yozilmagan laqabi bo'lsa, agar o'zini otini laqabini yozmoqchi bo'lsa, mana shunda yozib beramiz mana. Mana shuni o'rniga mana bu hozir abrazes tayyorlab qo'yganmiz. Kimda mana shunday otini nomini yozmoqchi bo'lsa, 350 ming so'm bilan polni yaxshi sifatli fartukka mana shunda yozib beraman. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Terlatma, yopinchiq, ko'rib turganingizdek digdiga har xillaridan bor mana. Kamplek shapka mana, 700 ming so'm kamplek. Tanasi bilan birga. Mana shu aziz do'stlar, ko'rsatmagan anjomimiz bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qiling. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sog'-salomat bo'linglar. Bizda ijtimoiy tarmoqda Sho'ro Otbozor degan kanalimiz bor. O'shanga obuna bo'lib qo'ying.
Xayr, sog' salomat bo'ling.